vatanımga va O'zbekiston xalqiga sadoqatli bo'lishga qasamyod qilaman. Nigohlari burgutni ko'zi, hamla qilsa arslonning o'zi. Faqat adolat so'zi, sohib Qur'on ruhi madadkor, ichki ishlar xodimlari bor. Savlatiga yarashgan libos, odimlari alpomishga xos. Ko'pchilikka kasb ota meros, olqishlarga bo'lgan sazovor, ichki ishlar xodimlari bor. Loqaytlikdan hayoti yiroq, sadoqati yo'lida chiroq, intizomli, talabchan biroq, she'rlar yozar, hofiz san'atkor, ichki ishlar xodimlari bor. Yovuz qo'rqar jasoratidan, tahsillar ko'p mahoratidan, qochib bo'lmas nazoratidan. Ular bilan tinchlik barqaror, ichki ishlar xodimlari bor. Mahallalar, guzarlar, yo'llar, qishloqlar, kichik ovullar tinchligiga mas'ul kafillar, bunyodkorlik ishiga mador, ichki ishlar xodimlari bor. Sizlar borki xonadonimiz tinch. Sizlar borki ko'ngil xotirjam. O'z halovatidan voz kechib, xalqning dardi uchun kurashib yashashni hayotining mazmuni deb bilgan tinchligimiz posbonlarini qutlug' ayyom bilan samimiy muborakbod etamiz.